Qadrdonlar, mana sizlarga arzon Tiko'ni rosa ko'pchilik telefon qiladi, so'raydi, arzonroq mashina oqtarganlar uchun atigi $950 sizlarga Tiko'cha. 96-yil, bularda probeg, yil, unaqasini so'rashda o'zi ahmoqgarchilik, bularda sosteniyat holat bo'ladi, xolos. Sosteniyasi zo'r, hamma yoq zazorlari, chok-choki joy-joyida turibdi. Eng qiziq joyi, mashina istepilgan, lekin kesilgan joyi yo'q, tom qo'yilgan, morda qo'yilgan yoki kut qo'yilgan joyi, bunaqa joyi yo'q. Egalari general davenasini berishaveradi. $900 mashina olganlar, oformleniyan qo'yilmasa kerak. Bitta pakruga syomka qilib qo'yaman, sizlarga pullarini, gilavni ma'lumotlarini videoda boshida aytib o'tdim. Bitta like deb paltiskani bosib qo'ysiz, mana shunaqa arzon mashina tushirib olmaysiz. Agar shuni ham qimmat deydigan bo'lsangiz, ichingizda kriz bor ekan, jigar, bitta o'zingizni yaxshilab o'qiting. Xo'p, $950 ga sizlarga mana bitta yaxshi yurib turgan, yurishlari yaxshi bo'lgan Tiko. Rezinkani tayyorlarini tekshirib ko'rdim. Hamma yo'g'i yaxshi turibdi, joy-joyida turibdi. Yurishlari o'ta yaxshi deyishyapti, toshlari chotki deyishyapti. Egalar raqamlarini pastga qoldirib qo'yaman. Telefon qilib baraka qilsalaring bo'ladi. Oxirgi qo'lga teggan umuman kam yo'q degan narxi $950.